Mana bu masam o'z videolarimizni boshladik. Mana hozir akamiz, mutaxassis akamiz tushuntirib, nomi, narxnavolari chiroq tushuntirib beradilar. Так, VSTSV Cross Lada 2022-yil. Bu mexanika, mexanikalar ukamiz. Rangi. Rangi xamilun. Xamilga chiqqanda 3 xil rang bo'ladi. O'z ajoyib povlanyapti rangi. Mana met bilan met rangi boshqa. Bu 122 ta otkichi. Renault Nissan совместный motor qo'yiladi bularga. Komplektatsiyasi pulli, oxirgi komplektatsiya leasingga kreditga chiqadi. Puli 204 o'zini puli 204 million 900 ming so'm. Hozirgi 22 yil aprel oyidagi narxi. Xo'p, boshlang'ich to'lov 20% to'lasalaring 52 million 711 ming 524 so'm 80 tiyin. Godovoy stavkasi 32